Janob, iltimos tezroq hayding. To'ng'ich farsand tez tug'ilmaydi, hatto suv ketib qolsa ham. Xotinimni 12 soat deganda ko'zi yorigan. To'ng'ich farsandlar o'zi shunaqa. Shu yetmay turganda. Harbiy holat bekor qilinsin. Faqat finishga yetib keldi demang. Boshqa yo'ldan yurib ko'raylikchi qani. Ozgina chida. Demokratiya xohlaymiz. Yetib kel, azizam. Umrimda bunaqa yomon haydamagandim. Boshqa taksi bo'lganda homilador ayolni hayotda mashinasiga olmasdi. Ammo qizim qanday tug'ilgani esimga tushdi. Rahmat sizga. Azizam, xamyonim qani? Qani? Sumkani sen tayyorlaganding. Yana bir marta qarab ko'ring, o'sha yerdadir. Kechirasiz, hamyonim uyda qolib ketibdi. Va'da beraman, ertaga. Bunaqa gaplarni nechtasini eshitganman, bilasizmi? Va'da qilingan pullarga uy qursam bo'lardi. Sizga va'da beraman. Oy. Yana shunday qiryapti, ozgina kelyapti. Tur, ozgina kutib tur. Oling. Bu meni tashrif qog'ozim. Ertaga qo'ng'iroq qiling, ikki barobar to'layman. Ming bor uzr. Va'dangizda turing. Hey, eson-omon qutulib olsin.